Assalomu alaykum, ahli O'zbekiston. 19 iyul ish faoliyatimiz boshladik. Donli silo so'raganlarga mana don. Nima deyishadi, 70 ga 30 deyishadi-ku, 100 ga 100 don. Xudo xohlasa. Mana vujudi don. Cheklanmagan miqdorda. Manzilimiz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani, mana shu башня tagida. Bu tomonda Ko'kton. Mana siloslarimiz holati. Mana akalar. Mana. Hamma qopda don bor, akalar. Kimga shunaqa xizmatlar zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana naval holati. Bormanglar. Qalaysizlar? Mana. Xohlagan joyingizga shunda don. 19mi bugun? 19 iyul hafta kuniga shanba mana. Akalar, kimga shunaqa donli siloslar zarur bo'lsa, yakshanbami? Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ekrandagi nomerlarga telefon qilasizlar, obuna bo'lib, like bosib, videoni chorvador aka uka tanishlarga tarqatib qo'yish esdan chiqmasin.